Otaginam. Yana buzildimi? Katta katta bo'lganman-da, kustoshlar. Ya, o'g'lingiz keldi. Assalomu alaykum, ata. Student. Tuzukmisiz, ata? O'tirganda kim bitta o'qisaverlar. Kurstoshlarim, ata. O'zi kontraktda o'qiysan-da, manga yana mehmon olib kelasan. Xush kelibsizlar, yigitlar. Ota onang yaxshimi, onang? Kiringlar. Fu, buncha chang o'rta, uyinglar buncha kichkina. Kattasi kerakmi? Uyni kattasi kerakmi? Kiraver o'zi kichkinasiga, keyin kattasi bilan qilamiz. Omin. Sizlar keldinglar, balo kelmasin. O'zi qachon ketyapsizlar? Ertaga ketamiz, ha? Dushanba ketinglar. Bular bekorchimi sanga? Ishlari bor. Ertaga ketasizlar, ha? Oyi, o'rtoqlarimga katta gapirib qo'ygandim-da, demzira deb tosh qilib bering. Qilib beraman, o'g'lim. Qo'y ikkidan bo'lsin. Otnikidan bo'lmaydimi? O'tniki ham bo'ladimi? Qazi deyapti. Bilma. Amaki, Yeb boshini. Tualet bormi? Yo'q, biz inanib kelayotganku. Ha? A, bor, конечно. Ko'rsata olasizmi? Yur. Amaki, qayerda u? Ata. Xola, jakuzi yo'qmi? Jakuzi nima? Cho'milishga-da. Ha, bizda optava bor. Aptava nima edi u? Optimallashtirilgan cho'milish asbobi. Amaki, uzoqmi? Isming nima sani? Nurik. Nurik, sabr qilib yuring. Mana keldik. Mana tualet, kir. Amaki, bo'ldi, уже foydasi yo'q. Nimaga? Endi ko'proq влажный kerak bo'ladi, xolos. Yur, ketdik. Ertalabgacha boramizmi? A, tezroq yursang boramiz. Tinchlikmi, Panji? Kursdoshlaringni olib kelsa, bir tanishib qo'yaylik. Ochki, bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel. Ochking qimmat ekan, a? Sovg'ami bu? Bu yoqqa kel, bu yoqqa kelsan. Uy, tushunmadim. Tushunmadim, akalarimga telefon qilaman. Tushunmadimmi? Любой ga qil. Olyaptimi telefonni? Antena yo'q. Mobiuz emasmi telefoning? Yo'q. Mobiuzni ishlatish kerak, o'shaning uchun. Hozir vodiy shaharlari Namangan, Andijon, Farg'ona, Qo'qonda 5G ishlayapti. Internet uchyapti. Xohlasangiz bitta urib seni ham uchirib yuboraman. Tushundingmi? Panji! Assalomu alaykum, amaki. Nima mani mehmonlarim jinni qilyapsan? Просто tanishdik. Tur, yo'qol uyingga. Xo'p, bo'ladi. Nima sasiyapti? Sen yuvmadingmi hali? Evel. Qayerdansan, Nurik? Viloyatdan. Sanchi? Tumandan. Oho, man shularni kirib kelishinglarda bir Nyu Yorkdanmi deb o'ylayman. Qazini bilmaysanmi nimaligini? Qazi nimamiş?